Qadim o'tgan zamonda Nizrentaliya qirolligi hududlarida Ark qishloqchasida pahlavonlar yashagan ekan. Bu pahlavonlar juda ham qudratli, ularni Alp jangchilari deb atashar ekan. Ular qishloqni dagi juda noyob artefakt baryerni himoyalashadi. Baryer bu munosib qo'lida bo'lmagan kishilarning ko'ziga ko'rinmaydi. U cheksiz. U Bedrockdek sinmas. Agar uni qishloqqa doimiy himoya hujum qiladigan qaroqchilar o'g'irlab olsa, unda butun dunyo falokatga uchraydi. Shuning uchun baryerni himoyalash uchun bu qishloqqa eng sara alp bahodirlari jo'natilgan. Alp bahodirlarning sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Hozirgi alp bahodirlardan esa Zuri. Bu pahlavon juda ko'p qiyinchiliklardan o'tgan. Yana boshqa qahramonlar ham bor. Masalan, Def, Adminis va yana juda ko'p qahramonlar. Ular bu safar ham qishloqni himoya qila olisharmikan? Ark diyorini himoya qilisha olmikan? Nezerentaliyaning orzusini, baryerni himoya qilisha olarmikan? Buni bugungi sonda bilib olamiz. Qani unda videoga marhamat. Hozirgi bahodirlardan biri bo'lsa menman. Ha, bizda bahodirlarimiz mana shunaqa kalla taqib yurishga majbur. Onasini ham bu nimaga kerak? Zuri, otasan. Zuri, Man o'sha. Qanasan Zuri, qottasan? Mana man, mana, mana, Ha, mana. ha. Ha, ketdik. Ekansan, ha? Nima bo'ldi? Yaxshi bola, zerikdimda. Bitta uchishingni ko'rsat. Ha, bo'pti. Uchib beraman. Bo'l, bo'l. Uchar. O'zingchi uchalasanmi? Yo'q, qanotlarim yo'q meni. Senda bitta elitra bor. Ha, men havodan oqaman ularni, ba'zida yerga ham tushib turaman. Bo'l, bitta ko'rsat. Mana, Suvga tush. Mana men shu yerdaman. Ha. Ha. Qayerdasan? Ha, qaydan aqa borib olding? Ha, men shunaqa teleport qilishni bilaman. Ey, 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 orqangdan. Ha, seni bular bilan bo'larmidi, qo'riqchilar bilan? Ha, farqimiz yo'q. Qirolga hisobot berish kerak. Ertalabdan kecha nima bo'lganini. Salom, mer. Salom, mer. Kir. Nega kechga qoldilaring? Bo'pti, bo'pti, boshqa kechga qolmaymiz. Mana u iflos turmadi-da, men tur desam. Gapir sen ham, kecha nimalar bo'ldi? Bir tiyinga qimmat ishlar bo'ldi. Mana gamburger yeb o'tirdik birga. Bo'ldimi? Xullas, mer, biz hisobotni topshirolmaymiz, chunki kecha hech bola bo'lgani yo'q. Nimaga so'rayapsiz o'zi? Qishloqqa hujum qilish haqida yangi anaqalar keluvdi. Balkim hujum qilib qolishar. Bilgan po'qis deng. Xullas, hech qanaqa reyd kelmaydi. Maytingdan nima chiqyapti? Bilmadim. Onasini insa, reyd keladi. Bor, tez tez tepaligingga chiq. Hozir. Qo'ng'iroq tushal. Qo'ng'iroq. Mana ketyapman. Men cho'laman. Tepaligingga chiq sen. Chiqyapman, chiqqan, ketyapman. Ularni o'ldiraman. Onasini yemsin. Yo, yo, yo. Bunisiga kelishmadik. Bunisiga kelishmadik. Reyd boshlanyapti. Qaysi tomondan kelishini aniqla uchib. Onasini yemsin. Bugun dam olish kuni edi-yu. Qaysi tomondan kelyapti? Bilmadim. Qo'ng'iroqni yana bir marta cholish kerak. Ko'rinadi. Ana, ana, ana bazada. Bazada emas. Ana, men ko'rdim. Topdim. Ana! Ko'rdingmi? Ha? Onasini yemsin, onasini yemsin. Bo'l, qo'ng'iroqni chol. Jizel o'lmaslik kerak. Onasini yemsin. Hozir ketyapman. O'zini o'qi bilan o'zini o'ldiryapman. Onasini ham teleportatsiyaga ulgurdim. Qani? Bo'l. Men Onasini hamsan? Onasini hamsan? Qo'ng'iroqni chalaman. Chol, jitela berginsan. Yaxshiyam. Uf, uf, ulgurib qoldim. Berkininglar, житель lar. Onasini hamsan, qayerdasan? Mana, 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 mana. Ay, yordam kerak. Voy dod. Qani? Yana bitta. O'ldirdim. Yes. Bo'ldi. Yana. Ha, ovqat ye. Ovqat yeb ol. Ha, yaxshi. Mayli, hozir tepalikka chiqib urishaman bu safar. Bo'ldi siz, bo'ldi siz, Red kelyapti. Men tomondan keladimi? Bilmadim, tepaga chiqib kuzat. Onasini yemsin, qaysi tomondan keldi endi bu lattalar? Bilmadim. Balki men tagimdadir. Sal balandroq gapir, eshitilmayapti. Balki Ey, men onasini tagimdadir. yemsin. Yaxshiyam teleport qilib qoldim, tepadan tushib ketgandim. Oh, ulgurdim. Yaxshi. Bu safar qayerdan? Onasini Qayerdan emsin, kelyapti? onasini emsin, onasini emsin. Onasini emsin, onasini, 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 onasini. Qayerdan kelyapti? Xo'p. Bo'l. Shermuhammad, izla, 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 qayerdan kelyapti ekan. Izlayapman, izlayapman. Borgan sari tezlashyapman. 3 3. Ana, ana, ana. Qani? Huni. Ha. Hozir o'ladi. Qayerdan? Boltachilari ham ketdi. Hozir men. Onasini emsin. Qani, qani, onasini emay ketgan bolalari. Qani? Teleportga ulguryapman. Bir-biri bilan urushtirib qo'yishimiz kerak. Onasini emgirlardi. Ay, yaxshi. Qani? Bo'l, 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 bo'l. Bo'l. Bo'l, onangni emmagirlar. Bo'l, onangni emmagirlar. Men teleportga ulgurdim. Teleportga ulgurdim. Teleportga ulgurdim deyavermasdan jang qil. Xo'p, qaytdi, qaytdi, qaytdi. Onasini emsin, onasini emsin. Voy. Yo'q. Ular Oldinga quruqlikka chiqdi. Ular quruqlikka chiqdi. Ular quruqlik tomon kelyapti. Men o'qim ham tugudi. Menda o'q bor hali. Tashlab beraymi? Yo'q. Voy. Voy ona, lattili, lattili. Sen yoningdagini men o'ldiraman. Sen unisini o'ldir, men bunisini. Oh, Men suvdan chiqishga yo'l qo'ymayman. La'nati, la'nati, la'nati. Hozir men Bizda o'lim detektori bor. O'lsak, avtomatik teleport qiladi. O'lishimizga yaqin qolsak. Shuning uchun har safar o'lishimizdan oldin bu yoqqa kelamiz. Men Qani bitta bo'l, qoldi. oxirgisi, oxirgisi. Iltimos. O'ldirdim. Bo'l, minorangga chiq, minorangga chiq. Bu safar minoramga chiqmay qo'yaveray. Chunki pastda kurashyapman man. Ularni qayerdaligini aniqlab berishing kerak. Tepadan uchish qiyin bo'lyapti. Reyd boshlanganiga qanotlarim yirtilyapti borgan sari. Xo'p. Qayerda, qayerda, qayerda izlash kerak ularni. To'ppa-to'g'ri. Bir safar bu yoqdan, bir safar u yoqdan keldi. Endi bu tomondan keladi. Yoki bu Qayerdan? tomondan, yoki tog'lar orasidan, yoki u tomondan. Sen u tomonga bor. Men bu Qaysi? tomonga boraman. Qaysi tomonga boray? Men tog' tomonga boraman. Sen yaylov tomonga bor. Qaysi yaylov? Mana bu yaylov. Ha, bo'ldi, tushundim. Xo'p. Xo'p, bo'l, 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 bo'l. Ilti, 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 ilti. Ulgurishimiz kerak, ulgurishimiz kerak. Xo'p. Xo'p. Qaytdi, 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 qaytdi. Sen tomonda bormi? Hali tekshirmadim. Men endi boryapman. Bor bo'lsin-da. Ey, onasini yamza. Qani ular? Xo'p. Uloqotdi. Qo'ng'iroqni chalsang topib beradi. Qani? Qani? Cholyapman. Choldim. Cholyapman. Bu safar tepalikdan uchmasam bo'lmaydi shekil. Oy, la'nati. Topdingmi? Yo'q. Ular qaysi tomondan kelyapti? Hozir uchib tekshirib ko'rishim mumkin. Balandroq gapir. Hozir uchib tekshirib ko'rishim mumkin. Yolamiz, yolamiz. O'zimizni asraymiz. Bo'l. Iltimos. Iltimos. Bo'l. Sizlar bu yerda qo'rqilyapsizlarmi? Ha. La'nati, bu tomondan kelgani yo'q. Ha. Yaxshi. Yaxshi. Xo'p. Xo'p, qayoqda, qayoqda? Xervar? Ay, Zuri. Zuri. Qayerdasan, Zuri? Iltimos, o'ldim dema. Topdim, Zuri. Topdim. Ha, ko'ldan kelibdi bu safar ham. O'sha ko'lmi? Ha, o'sha ko'l. Nimadan beri u yerni qaramadik a? Ye, biz. Bu safar qaysilar ham bor? Kimlar bor? Bu safar buzuvchisi kelibdi. Eshiklarni buzmasdan olg'a, ana shuni to'xtatamiz birinchi. Ha, mayli. Nima deding? Ha, mayli. Balandroq gapir endi har doim. Ha, mayli. Hamayladan boshqa gaping bormi? Bor. Nima? Voy, yaramaslar. O'ldirish kerak. Bo'ldi. Oh! Egarni menga ber. Bironta otni boqib olaman. Egarni tasha. Onasini emmagirlar. Onasini emmay ketgan bolasi. Ye, qayerga ketding? Menmi? A, o'lim detektori. Ha, eshiklarni har doim yopib qo'yish kerak. Bo'l. Bo'l, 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 bo'l. Bo'l. Oxirgisi qoldi. Yutdik! Qishloq qahramonimiz. Yangi qahramonlar bo'lsak ham kuchli o'ynadik. Yangi alflarmiz. Ha, oh, Jizela salyut otyapti. Men ham o'zimdagi bor salyutlarni otaman, faqat ko'k bo'lsa ham. Mana! Ha! Tilidan bor menda, ammo faqat ko'k otyapman. Bu ne? Sizlar gene kontra kanalda bo'ldilaring. Qayerda ko'rgansizlar bunaqa actionda? Obuna bo'linglar axir, bu nimasi? 6 tagina obunachimiz bor, lekin shuncha mehnatimiz ketyapti. Baryer o'g'irlanmadimi? Baryer, baryer, baryer joyida qirolim. Mir, baryer joyida. O, Mir! O, Mir! Nima? Ha, nima deysan? Baryer joyida. Yaxshi. Oldingmi? Yo'q. Xullas. Qarang, biz 9 ta zumrad ishladik. Nima? Menda atiga bitta. Ha, men u yerda ulardan oldim. Egarni menga ber. Asli. Xo'p. Yo'llanadi, bitta qochoq yuribdi. O'sha. Qayerda? Mana, mana. Yashil kiyimda. Bo'ldi. Yaxshi. Egarni menga tasha. Ma, evaziga 9 ta zumradingni ber. Xo'p. Qishloq qahramonimiz axir. Chegirmadan narsa xarid qilib olishimiz kerak. Yo, birinchi bo'lib men. O'zimga jinli non. Non ol, non. Jangda kerak bo'ladi. Xo'p. Arzonlashibdimi non? Bittaga 6 ta. Bittaga 6 ta? La'nat, arzonlamashmabdi-ku. Mana senga tashlab beraman.